Assalomu alaykum, hurmatli Jasuruz kanali obunachilari, YouTube kuzatuvchilar, chorva ishqibozlar. Bugun manzilimiz Farg'ona viloyati Yozyovon tumani Yozyovon mol bozori. Hafta kuniga chorshanba 5-fevral 2016 yil. Katta kichik buqalar obunachilar qatoridan videoligimiz boshlandi. Arzimas mehnatdan qo'llab qolgan holatda like bosib, podeskada bo'lsalar, inshaalloh biz siz uchun mehnatda bo'lamiz. Xo'p, nech pul deyapsiz? 15. Savdo nech pul bo'ldi? 12.5 ga bermadingiz. Qorakazniki qancha deyilyapti? 16. Bozor nech pul berdi? 14.100.000 so'm bozor beribdi. Bo'ylari akalar buniki 15 plus, bu 20 ga yaqin. Lekin e'tibordan zo'r aka. Biz endi ko'rib turgan insonlar ekrondagi podpisatsiya yoki yo'lkechasiga obuna bo'lgan yozuv bor, o'shani bosib qo'yinglar. Shuna biz kirib boradigan videolar sizlarga muntazam esingiz bo'lib borib turadi, ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Bu nech pul bo'ldi? Bu aka. Qancha? 13. Bermadingiz. 13 milliga berilmabdi. 16-chi. Xo'p, yaxshi. Sherigi. Nech pul ko'rdi? Bu ham 13. 13 million savdo qilish. Zo'r. Mana buni qaranglar. Nech pul aka? Nech pul bo'ldi? Qancha? 19.800. Ikkitasi bitta joyga. 1.15 yondagi o'rnatildi. Qanchaga bermadik? Uka. Nech pul bo'ldi? 11.700.000 savdo qilishibdi. Deyishadi. Bo'lar 1.10 yonveridagi 10-cha. Nech pul savdo ko'rdi? 12. Nomer bormi? Sizami? Sizami? Ha, bo'ldi. Ha. Qancha deyapsiz? 32. Bozor nech pul berdi? 28 savdo qilib 32 ga tirish. Ikkita targ'ilib ola. Bular 1.20 yon yeridagi o'najilar. Telefon nomer bormi? Ayting. 90. 290 07 08. Rahmat. Hop. Jubiga qancha bo'lyapti? Oshig'i 27 million bermayapsiz. Jubiga 27 million. Nomer bormi? Ayting. 93lik 207 0170. Rahmat, baraka toping. Hop. Bitta ikkitalik jupagan. Agar jupi nech pul bo'lyapti? Bir xil agani jonivorlar. O'zingiz nech pul deyapsiz? 29. Nomerimiz nechi? Arzondan hisoblan. Xo'p bo'ladi. Arzondan qilgan. Arzonbek nech pul? 15 million 200. Sherigi nechi? 13.5. 13.5. Bozor qancha bergani? Yo'q, bergani 13.5. 15 million. O'z nech pul deyapsiz? Nomer nechi? 90lik. Aha. 160. 160 60. 53. Avvaldan akalar, ko'raverasiz. Yaxshi. Nech pulga sotildi? Qancha bo'ldi aka? Buni bilmadim. O'g'li yaxshi ekan, ketdi. Bu nech pul ketdi? 25. Bo'g'oz. Aka, o'nazingiz nech pul bo'lyapti? 13.5. Savdo qilishyapti ekan. 13.5 ga berishmayapti ekan. Bu nech pul ketdi aka? 23.5 ga sotilmoqda. Bu bo'g'ozmi? Nechalik bo'g'oz? Aka nech pul deyapsiz? 13 savdo qilyapti, 12 ga bordi? 11 ga bordi. 11 ga bordi. 90lik 90lik 165 165 82. 82. O'nazi nech pul bo'ldi? Olalarim yaxshi ekan.
Aka jupi necha pul ko'ryapti? Qancha beryapsiz? 11,5 million. Mana unga. 1,5 million mashinaga savdo qilyapti. Necha pul ketdi? Qancha ketdi? 38 yanga. Bolasi 10-incha. Ketdi. Oting. Qancha ketdi? Ona bu qachon necha pul? 11. Savdo qilishyapti bu qachon. Turganlar, qaranglar. Ha. Yaxshi bu qachon. Necha pul? Qancha bo'ldi? 7 ishchisiga javob. Ustoz to'ygan bo'lsa ekan. Necha pul bo'ldi hoji aka? Qancha? 16 million. Bermadingizmi? Yo'q, so'ra. Aytyapsiz. Bozor necha pul berdi? Hozir 10. 10. Ekan so'rashyapti. Aka yosh bu qanchalar necha pul? Qanchadan? 12 dan kam bor ha. 12 dan kam bor ekan. Shular bu qanchalar? Ha, bola tuxum bo'lib qoldi. 25 edi? Sotmadi. 25 ga sotishmabdi. Mana shu qani. Necha pul olibdi aka? 25 ga berishmabdi. Zo'r buqa ekan. Kecha chiroqlagan. Necha pul bo'ldi? Ha? 23. Qancha bo'ldi ona bola? 44,5 millionga 44,5 million ketdi. Hozir aka 44,5 millionga. Bolasi bu qancha? Xo'p, nima deb obunachilar eshigi oldi. Olingan sotilgan narxlar yengil ko'rsatadi. Albatta bu qancha obunachilar qo'chqor hammasi narxi bo'ladi. Xudo xolasa. Assalomu alaykum. Kamera tushib qolgan akalar xafa bo'lish yo'q. Nech pul aka? Qanchaga olindi? Egalar aytmaydi, ammo semiz mol ekan-a. Zo'r boqishibdi. Nech pul bo'ldi? Ayolonda 100 mingdan zo'r go'shtlar sotilyapti. Shuna semiz mollar sotilyapti. Ha, bola. Nech pul? Qanchaga oldingiz? 2 million. 2 million 300 ga. Xola sizga oldimi? Baraka tobi. Xolam o'zi talab olibdi-da. 32 million 300 ga olishibdi. Mana xolamga olishdi. Ona bola nech pul ketdi? 28 million so'mga. Bolasi bu qachami? 28. Qancha aka? Qora aka? Nech pul? Nech pul deydi? Aytishmadi. Bu qancha nech pul bo'ldi? Nech puldan? Qancha bo'ldi aka? Aytmayapti. Mayli, aytmaydi. Ha. Ağırlatışıp gidiyoruz. Assalamu alaykum. Bu qancha nech pul bo'ldi? Oldingizmi? 17 million so'mga olamizlar. Voy. Qora aka nech pul bo'ldi? Qancha bo'ldi? 35 ga olishdi. Haydon. Nech pul bo'ldi onajon? 26. Baraka tobi. Jasuruz. Nech pul bo'ldi? 14 million 600. 14 million 600. 14 million 600. Aka navoz qancha bo'ldi? 20 million so'm. Nech pul? 13 ga oldingiz. Qisir. Qanchaga olindi? 37 ga sotmadik. Bo'g'oz necha oylik? Ha, yaqin 32 ga sotilmoqda, yaqin.
Ona bola nech pul bo'ldi aka? 30 ga bo'ldi. 30 ga chakan. Bola buqami? Ona navoz ekan, 30 ga chakan. Shu ketdi. Nech pul? 16. Qanchaga? 17,5 ga. Mana qisir. Navoz qancha ko'rdi aka? Qancha? 24 million so'm. 25. Hop. Hadi. Dod nech pul bo'ldi? Voy, torting. Nech pul? 27 million so'm ketdi. Hurmatli obunachilar, Jasur bola kanalimiz. O'zimiz shogird akamiz ish boshlayapti. O'tib obuna bo'linglar. Alimurod akamiz Jasur bola kanali hozir admini bo'lib, hozir ifta havo hayvonlarni reklama qilib boryapti. O'tib obuna bo'linglar. Nech pul? 22,700 ga beriladi. Bu sotilmadimi? Sherigi sotildi. Bu sotilmadi. Necha million deyapman. Mana obunachilar xafa bo'lish yo'q. Nech pul ketdi bu? Voy. Qanchaga sotmadingiz? 23 ga ikkita olarni sotishmadi. Voy, buqani oldiroq torting. Nech pul bo'ldi buqa? 21. Xullas, hurmatli obunachilar, mana bozorda eshikdan ham rosa, voy, ketdi, tiqib tashladi, hamma bosdi. Aytdim, qo'sh endi. Ojbonni nech pul oldingiz? 16 million. Bu sotiladimi? Endi kelyapti ekan. Nech pul bo'ldi Shved? Qancha bo'ldi? 15 million 100. Qistiraganda. Qancha bo'ldi? Nech pul bo'ldi? 12. Qancha bo'ldi osh so'ragan? Nech pul? Qancha? 25 millionga sotilmadi. Qistiraganda bo'lsa. 100 ga sotilmadi. 10-chi nech pul? Ha, ketdi. Ular akalar mana bozordan obzor qildik. Aloqa qilib ko'rasizlar. Mana bozorimiz, holatda. Qo'ylar. Ona bola 8 million 100 ming so'mga olinadi. Mana qarang. Ko'zini oldingizmi yo ona bola oldingizmi?